Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Og'zaki tarix loyihasidan bitta sonni sizga taqdim etar ekanmiz. Kimdir undan boyib ketdi, boyib qoldi. Kimdir shu joydagi ish o'rnidan ayrilib qoldi. Keyin bog'dorchilik yaxshi edi, teplitsalar bor edi. Aholi juda yaxshi yashardi. Mana bu bo'lgan sovuqlar, boshqalar bizga yergadagi bo'layotgan kamchilik emas. Keyin qiziqdim, bizda Sayramda Suzukota degan joy bor. Maqbara. Keyin mana kitob chiqarish. Nihoyatda kitob chiqarish ham murakkab. Hozirgi vaqtda akopda bo'lgan paytda oldida mina portlab, ko'zlarga tuproq kirib, ko'zlar ko'rmaydigan bo'lib qolgan ekan. Bizda shajaramiz yo'q. Avlodlarimiz kim aka? Hozirgilar kim? Atrofga nimaga tarqatyapti? Kasallik. Olib chiqyapti-da, uni qayta ishlamasdan dalaga sochyapti. Shunday. Odamlarimiz shunday qishloqdagilar qiziqdiki, yer avasa bo'ldi. Men bir gap bilan. O'zing haligi bazasi yopotasan, o'z jazosi ham ko'rasan.